assalomu alaykum hammaga demak bitta obunachimiz kislotalarni nomlashni so'radi va o'sha uchun bugungi darsimiz kislotalarni nomlash haqida bo'ladi Xo'p, kislotalarni nomlarini internetdan topishlariz qiyin emas lekin ularni yodlash kerakmi yoki yodlash qanchalik to'g'ri yoki bo'lmasa uni osonroq variant ham bormi tushunishdi işte, desa agar men javob beraman Kislotalarning formulalarini yoki ki, bo'lmasa kislotalarni nomlarini yodlash juda yam yodlash kerak emas chunki ularni tushunib eslab qolsa ham bo'ladi masalan demak kislotalar deb o'zi nimaga aytiladi tarkibida demak vodorod va kislota qoldig'idan iborat bo'lgan yani, dissotsiyalanganda vodorod kationi va kislota qoldig'i anioniga parchalanadigan moddalarga aytiladi ya'ni brensen Lowry bo'yicha o'zidan vodorod protonni chiqaradigan moddalar kislota deyiladi Lewis bo'yicha esa juft elektronni o'ziga biriktirib oladigan moddalar kislota deb aytiladi Xo'p. demak hozir bunga juda ham chuqur to'xtalib o'tirmaymiz hozir faqat kislotalarning nomlanishi haqida bo'ladi bugungi mavzuyimiz demak birinchi bo'lib kislorodsiz kislotalarni nomlashdan boshlaymiz ruscha variantini ham aytib o'tib ketaman ruschada tayyorlanayotganlar uchun demak kislorodsiz kislotalar qanday bo'ladi ho'p masalan kislorod kislotalarn bilamiz xlorik kislota bor to'g'rimi ftorid vodorod sulfit umuman olganda umumiy qilib bularni vodorod va elementdan iborat bo'lgan nomni eng oson nomlash hisoblanadi masalan vodorod xlorid vodorod ftorid vodorod sulfit ruschada bo'lsa xlorovodorod ftorovodorod seravodorod ko'rinishda nomlanadi demak kislorodsiz kislotalarni nomlash qiyin emas xuddi shunday qilib bramid a, hop va yadidni ham nomlash mumkin ho'p endi kislota qoldiqlarini nomini aytayotganda de, demak ruschada ham demak o'zbekchada ham kislota qoldiqlari demak bir xil aytiladi bu element kislota hosil qilgan element nomiga oxirida it qo'shimchasi qo'shiladi e, mana shu it qo'shimchasini yodlab qolish kerak xlorid demak mana bu kislota qoldig'ini nomi xlorid bo'ladi buni nomi ftorid bo'ladi bu esa demak sulfid bo'ladi bramid bo'ladi va yadid bo'ladi kislotasini aytayotgan paytda xlorid kislota ham deb aytish mumkin o'zbekchada ruschada bo'lsa xlora vodorod yoki e, okay, boshqacha nomi buni salyaiy kislota ham deb aytadi ya'ni natriy xlor bu demak sol bo'lgani uchun mana shu tuzdan kelib chiqqan nomi ham bor buni solyянiy kislota deb aytadi ya'ni nordon kislota degan ma'noni ham bildiradi ho'p xuddi shunday qilib demak ftorovodorod serovodorod bromovodorod deb nomlash mumkin buni boshqacha nomi demak plavik kislota плаввиковая кислота ham deb aytiladi xuddi mana bu соляni kislota deganday boshqacha nomi ham bor a, Umumi nomi esa bu vodorod va element ko'rinishida nomlash ya'ni xloro vodorod serovodorod yoki vodorod xlorid vodorod ftorid vodorod sulfid vodorod bromid vodorod yadid demak kislorodsiz kislotalarni nomlash va kislota qoldig'ini element oxiriga id qo'shimchasi qo'shib qo'yish bilan nomlanadi endi esa kislorodli kislotalarga o'tamiz agar bu tushunarli bo'lgan bo'lsa demak kislorodli kislotalarga o'tamiz ho'p kislorodli kislotalarni nomlashda demak agar element bitta kislota hosil qilsa masalan kislotali oksidi yoki bo'lmasa bitta shunaqa elementlar bor bitta kislotadan boshqa kislota hosil qilmaydi bu demak kislotalar o'zbekchada at qo'shimchasi bilan demak element kislota hosil qilgan element oxiriga at qo'shimchasi bilan aytiladi masalan bunga misol uchinchi guruhni elementlaridagi kislotalar bitta kislota hosil qiladi ular masalan aytaylik Uh, ya'ni bir xil oksidlanish darajasida kislota demoqchiman da masalan aytaylik barat kislota yoki alyuminat kislota oxirgi oh, at qo'shimchasi qo'shiladi boshqacha valentligi yo'q bo'ladi agar element bir necha xil uh, oksidlanish darajalarida kislotali xossaga ega bo'lsa bir necha xil oksidlanish darajalarida kislota hosil qilsa uh, masalan bu oltinchi guruhni elementlari masalan aytaylik H2SO4 va H2SO3. demak eng yuqorisi at qo'shimchasi bilan aytiladi sulfat va yuqoridan bitta pastdagisi it qo'shimchasi bilan aytiladi bu sulfid. o'zbekchada mana shunaqa Xo'p, endi ruschada agar bitta bo'ladigan bo'lsa bu oxiriga aya demak aya va vaya bilan aytiladi demak ko'pincha aya masalan bornaya алюминивая masalan kislota demak oxirga aya va vaya qo'shimchalari bilan aytiladi hop agar ikkita oksidlanish darajalarida kislota bo'ladigan en bo'lsa eng yuqorisi xuddi shunaqa aya vaya a, bitta pastda esa demak istaya istaya masalan серная bo'ladigan bo'lsa sulfat a sulfit bo'lsa sernistaya bo'ladi demak bir necha xil valentlik bo'ladigan bo'lsa mana bu xuddi алюминиевая борнаяga o'xshagan to'rtinchi gruppa bor faqat bitta valentligi ya'ni eng yuqorisi kislotali bu demak угольная ya kislota ya'ni karbonat kislota bular ham faqat bitta to'rtinchi valentligi plyus to'rt toksilanish darajasida kislota xossasini namoyon qiladi organik organik e, kislotalar bundan mustasno albatta biz anorganik kislotalar haqida gaplashamiz silikat yoki bo'lmasa kремнеvay kislota aya vaya qo'shimchalari bilan demak aytiladi bular faqat mana bu yergacha yozganlarim bitta oksidlanish darajasida anorganik kislotalar bor bo'lgan elementlar at aya vaya demak kislota qoldiqlari kislota qoldiqlari mana bu bilan aytiladi demak ruschada ham o'zbekchada ham demak bu karbonat kislota qoldig'i bu esa silikat kislota qoldig'i bu alyuminat bu barat kislota qoldig'i bu demak sulfit kislota qoldig'i bu esa mana bu sulfat qoldig'i vodorodni olib tashlasanglar agar kislota qoldig'i qoladi mana bu yerda vodorodlarni olib tashlasak kislota qoldig'i qoladi ho'p kislotani o'zini aytganda aytishlar mumkin серniта deb lekin mana bu qoldiqni aytayotgan paytda buni sulfid deyishinglar kerak buni aytayotgan paytlaringizda сernay kislota deb aytishlar mumkin lekin kislota qoldig'ini aytayotgan paytlaringizda buni серная kislota deb sulfat deb qoldig'i deb aytishlar kerak ya'ni mana bu so 4 2- bu sulfat deyiladi buni serная deb aytolmaysizlar chunki bunda vodorod yo'q bu kislota emas bu kislota qoldig'i kislota qoldig'i bilan nomlayotganlaringizda mana bu qo'shimchalarni aytishinglar kerak demak endi bir necha xil valentlik ikkitadan ko'p valentlik hosil qiladiganlar bor bu aytaylik yettinchi gruppani elementlar beshinchi gruppani tak uchinchi gruppani aytdik to'rtinchi gruppani aytdik beshinchi gruppa ketdi shuni ham aytib o'tib ketaylik mana bunga kiradi ular ham ikkita valentligi ya'ni besh va uchi bu yerda aзотная bor bu nitrat at bilan eng yuqorisi va bitta pasta ya'ni uchi bor kislotali xossaga ega bo'lgan bu nitrit yoki азотистая kисlota demak mana shu bitta pasti азотистая bo'lsa eng yuqorisi demak азотная kisloта deyiladi ho'p beshinchi gruppa oltinchi gruppa ikkita demak oksidlanish darajasida olti to'rt va besh uchta kislotali xossa bo'lsa uchinchi gruppa va to'rtinchi gruppa faqat eng yuqorisida uch va to'rtta kislotali xossa bularda bitta at qo'shimchasi bilan aya va ya qo'shimchasi bilan demak kislotalar nomlanadi oltinchi beshinchi gruppada esa ikkita demak aya va isaya qo'shimchalari bilan aytiladi at va it qo'shimchalari bilan demak kislota qoldiqlari nomlanadi ho'p endi demak yettinchi gruppaga o'tamiz yettinchi gruppada ozgina boshqacharoq demak kislota hosil qiladigan valentliklari ozgina ko'proq yettinchi gruppada va ularda boshqacha nomlanadi hop yettinchi gruppaga o'tamiz demak yettinchi gruppada ash xlor o demak ash xlor o ikki ash xlor o uch H, xlor o 4 demak 4 xil valentlikda bular kislota hosil qiladi Xo'p. eng yuqorisi eng yuqorisi demak o'zbekchada per oldi qo'shimchasi va oxirida at bilan tugaydi per bu oldi qo'shimcha Xo'p. bu esa at bilan demak tugaydi it bilan tugaydi va eng pastiga bitta gipo gipo degan olti qo'shimcha qo'shiladi va it bilan tugaydi demak bular olti qo'shimcha mana bu qavz bilan yozganlarim o'zbekchada demak element nomiga oldindan gipo qo'shiladi gipo xlor va it qo'shimchasi qo'shiladi demak bu gipo xlorid hop gipo xlorid ho'p bu esa xlorid xlorid bu esa xlorat xlorat bu esa perxlorat per

qo'shiladi bunda esa istaya bo'ladi bu xlorisтая bo'ladi ash xlor o ikki bu esa vaчистая bo'ladi eng pasti demak eng past okslanish darajasidagi vaчистая bo'ladi ho'p xlorna ватистая хлористая demak xлорно вата va xлорная per xlorat xlorat xlorid demak ushbu ko'rinishda yettinchi gruppani demak elementlarini kislotalari nomlanadi kislorodsiz kislotasini yozmadim chunki kislorodsizlarni boshida aytib o'tib ketdim ho'p umumiy qilib aytadigan bo'lsak umumiy qilib aytadigan bo'lsak demak uch to'rt besh olti yetti valentliklarda elementlar kislotali xossalarni namoyon qilishi mumkin demak metallarni olib qaraydigan bo'lsak uh, yuqori besh olti yetti valantliklari metala kislotalari bor Metal masla esa 3 dan boshlanadi demak kislotalilik xossasi mavjud bo'ladigan Xo'p, endi agar 3 va 4 valentlilari eng yuqorisi bo'ladigan bo'lsa at qo'shimchasi bilan aytiladi agar eng yuqorisi bo'ladigan bo'lsa at qo'shimchasi bilan yoki v uh, demak aya qo'shimchasi bilan ruschada aytiladi agar eng yuqorisi bo'lmaydigan bo'lsa bu it qo'shimchasi bilan aytiladi ya'ni undan yuqori boshqa bo'ladigan bo'lsa va bu is istaga to'g'ri keladi demak mana shu yergacha agar eng yuqorisi bo'ladigan bo'lsa tushunarli bo'ldi aya at bilan tugaydi agar eng yuqorisi bo'lmasa undan boshqa yuqorisi besh olti yoki boshqa yuqori valantligi bo'ladigan bo'lsa it yoki iaa bilan tugaydi ho'p besh oltinchi demak valentlikdagilar ya'ni bu uh, yettinchi gruppadan tashqari albatta chunki uh, unda valentliklari bir necha ko'p kub, bu yerda ko'pincha demak tügeydü, aya bolada, aya at qo'shimchasi bilan tugaydi va o'sha aya bo'ladi ayaga to'g'ri keladi ruschada masalan azotnaya nitrat sernaya sulfat xuddi shunaqa ho'p yetti valentlilar demak per qo'shimchasi bilan aytiladi per at per oldi qo'shimchasi qo'shiladi demak uh, va bu ruschada demak aya bilan aytiladi xlornaya masalan eng yuqorisi xlornaya va perxlorat xlornayaga to'g'ri keladi demak yoki bo'lmasa permanganat yetti valentlisi xuddi shunaqa demak umumiy qilib kislotalarni mana shunday nomlash mumkin endi ozgina yana a, bonus sifatida kislotalarni formulasini keltirib chiqarishdi tushuntirib o'tib ketmoqchiman ho'p qanday e qilib kislotalarni formulasini chiqarishimiz mumkin agar kislota toq valentli bo'ladigan bo'lsa unda bitta vodorod bo'ladi va element va kislorod bu kislorodli kislotalarga tegishli kislorodsiz kislotalarni formulasini yozish qiyin emas valentligini vodorodda yozib qo'yasizlar kislorodli kislotalarda agar toq valentli bo'ladigan bo'lsa kislota demak uni tagiga e, vodorodni bitta yozasizlar toq valentli bo'lsa agar juft valentli bo'lsa vodorodni ikkita yozasizlar ho'p endi element va kislorod sonini qayerdan topamiz masalan man yozmoqchiman toq valentli kislotaga azotnay kislota nitrat kislotani bilamanki azоtтная deb aytyapman demak eng yuqorisi azot besh valentli demak besh valentli plyus besh okslanish darajasida bo'lishi kerak plyus besh vodorod plyus birligini bilaman ikkalasini e qo'shaman plyus olti plyus olti bo'lishi uchun plyus oltini nolga aylantirish uchun minus ikki kisloroddan uchta kerak mana shundan formula <laughs> kelib chiqadi demak ash n o uchga to'g'ri keladi ho'p aytmoqchiman yozmoqchiman <laughs> borna <laughs> kislotani masalan borni <laughs> eng yuqorisi uchligini bilaman demak bitta vodorod yozaman chunki toq bo'lyapti plyus uch va kislorodni topishim kerak plyus uchga plyus birni qo'shaman to'rt demak nechini ikkiga ko'paytirsam minus to'rt bo'ladi minus ikkiga ko'paytirsam ikkini albatta demak formulasi kelib chiqdi ho'p xuddi shunday qilib juft valentli bo'lganda ham demak ikkita vodorod yozaman masalan sernay kislotani yozmoqchiman sulfat kislotani plyus oltiligini bilaman kislorodni yozishim kerak topishim kerak demak plyusdan ikkitasi plyus ikki bo'ladi plyus oltiga qo'shaman sakkiz demak plyus sakkizni nechi nolga aylantiradi minus sakkiz kislorod minus ikkidan to'rtta bo'lsa agar minus sakkiz bo'ladi demak mana shunday qilib formulasini ham topishinglar mumkin ho'p endi nomlashda yana bitta suvni tarkibidagi suvni ko'p yoki kamligidan kelib chiqadigan olti qo'shimcha bor bu a, demak orto yoki meta degan orto va meta kislotalar agar mana bu tepadagi ko'rinishdan ko'ra kislotada vodorodlar soni ko'proq bo'ladigan de bo'lsa demak bilinglarki u yoki orti orta, orta kislotaligini masalan mana bu yerda fosfat kislotani yozmoqchi bo'laylikchi fosfat deb aytyapman fosforni kislota aytaylik +5 besh eng yuqorisi aytdim toq bo'lgan paytda bitta kislorod yozish kerak va 6 ni minus 6 qilishim uchun 3 ta nima kerak kislorod kerak ash p o uch A, fosfat ash uch p o to'rt ediku to'g'rimi bu qanday kelib chiqqan ushbu fosfat kislotaga ushbu kislota metafosfat fosfat deyiladi ya'ni suvi kam bo'lgan varianti bunga bitta suv qo'shsam vodorodi soni ikkitaga oshadi va uchta bo'ladi kislorod soni bittaga oshadi va mana bu orto ko'rinishi kelib chiqadi bu orto fosfat kislota bu esa metafosfat fosfat demak fosfat kislota deb aytganda ko'pincha orto fosfat kislota tushuniladi o'zi har doim chunki ko'pincha mana shu orto fosfat kislotaga nisbatan ishlatiladi fosfat degan meta fasfat deb aytmoqchi bo'lsangiz mana buni aytmoqchi bo'lsangiz buni ko'pincha meta fosfat deb aytishingiz de kerak shunchaki fosfat deb qo'ysangiz buni tushunmaydilar orto fosfat tushunadi de ho'p demak orto va meta haqida ham aytib o'tdik mana bu vodorod ikkita bo'ladiganlar uchun esa to'rtta bo'lib ketadi masalan ortosilikat h to'rt kremniy o to'rt bo'ladi mana bunaqa variant agar bundan bitta suvni olib tashlaydigan bo'lsalar h ikki kremniy o uch silikatga aylanib qoladi bu orto silikat bu meta silikat lekin silikat deganlarigizda ko'pincha mana bu metasilikat nazarda tutilgan tushuniladi bu fosfatdagiday emas ho'p demak o'ylaymanki ushbu mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi kanalimga agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'linglar ushbu videoga like bosib qo'llab quvvatlabylar ko'proq odamlar ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar e'tiboringlar uchun katta rahmat sog' v salomat bo'linglar